Farzandingiz muddatidan oldin talaba bo'lishini xohlaysizmi? Assalomu alaykum. Bu orzu emas. Bu bizning maktabimizda haqiqat. Bizning bitiruvchilarimiz davlat universitetlari uchun barcha zarur bo'lgan sertifikatlarni qo'lga kiritib, muddatidan oldin talaba bo'lishmoqda. Bizda hatto 9-sinf o'quvchilari ham xalqaro va milliy sertifikat egalari. Bu yerda natija kutib o'tirilmaydi. U yaratiladi. Bu oddiy maktab emas, bu imkoniyatlar maskani. Bu yerda o'quvchilarimiz ona tili, adabiyot hamda ingliz tili fanlaridan chuqur bilim olishadi. Natijachi, bizda atigi 180 nafar o'quvchi bo'lib, ulardan 120 nafardan ortig'i xalqaro hamda milliy sertifikat egalari. Bizning 8 va 9 sinf o'quvchilarimiz kichik bo'lishlariga qaramasdan xalqaro va milliy sertifikatlarni qo'lga kiritishmoqda. Viloyatimizning barcha tumanlaridan o'quvchilar nega aynan bizni tanlaydi? Chunki bu yerda repetitorsiz sifatli ta'lim, bepul yotoqxona, bepul to'garaklar va kuniga 5 mahal issiq ovqat va eng muhimi, bularning barchasi bepul. Bu yilgi bitiruvchilarimiz Buyuk Britaniya, Fransiya, Koreya hamda Turkiya davlatlaridan qabul xatlarini olishmoqda. Biz xususiy maktab emasmiz. Biz ixtisoslashgan ta'lim muassasalari agentligi tizimidagi 9 ta ijod maktabining birimiz. Agar farzandingiz kelajagini bugundan boshlamoqchi bo'lsangiz, bizni tanlang. Chunki muvaffaqiyat tasodif emas, to'g'ri tanlov natijasidir.